Audio Kitap Oybek Navoiy MTRK Audio Kitoblar Sultan Murod dars uchun mudarris Mavlono Fasihiddinning hujrasiga kirib hayratda qoldi. Yap yangi ko'k shohi to'n kiygan ustod yangi taqiyaga sallanib bejab o'ramoqda edi. Uning har vaqt muloyim, ochiq yuzi, oq ko'rkam soqoli, butun savlatdor gavdasi uning shoshlayotganini, quvonchini bildirardi. Sultan Murod uning biron oliy dargohga otlanganini faraz qildi. Mudarris sallani o'rab bo'lib, to'nining silliq shohisini qo'llari bilan asta silab-silab qo'ydi-da, tabassum bilan Sultan Murodga murojaat etdi. Maxtum, bugun sizga ta'til. Alisher Navoiy janoblarini podshoh hazratlari muhrdorlik vazifasiga tayin etmişler. Yoshlik zamonlarida janob Alisher bir necha vaqt menda ta'lim olmuş edilar. Rutbai oliylari bilan tabrik etmoq vazifamizdir. Sultan Murod podshoh bilan Alisher Navoiy o'rtasida eski do'stlikni eshitgan bo'lsa ham, Hirotga kelishi bilan bunday yuqori vazifaga ko'tarilishini xayol qilmagan edi. Shoirlik qudratini uning qo'lma-qo'l yurgan she'rlaridan bilgan, olimligi va insoniy fazilatlari haqida, ayniqsa keyingi kunlarda hammaning og'zidan favqulodda qiziq, hayratbaxsh gaplar eshitgani, bu shaxsning davlatda yuqori poyaga ko'tarilish xabari uni samimiy quvontirdi. Ham shu bilan baravar tunov kun xalva furushning baloxonasida Alisherning Hirotga qaytishini ilk eshitgan chog'da ko'nglida tug'ilgan kuchli orzu, shoirni ko'rish ishtiyoqi hozir uning butun borlig'ini qoplab oldi. Taqsir, demak sizni ham tabrik qilmoq mumkin, dedi Sultan Murod tavozi bilan. Chunki janob Alisher Navoiy bir vaqtlar sizning ma'rifat nuringizdan bahramand bo'lgan. Mavlono Fasihiddinning ko'zlarida shodlik toshdi. Bu faqir shogirdingiz, davom etdi Sultan Murod. Ko'nglidagi bir muddaoni arz etmoq istaydi. Qanday muddao? Jiddiy tikildi Fasihiddin. Muddao shuki, javob berdi Sultan Murod. Ulug' shoirning huzurlariga janobingizning soyasi kabi ergashib borsam, na dersiz? Mavlono Fasihiddin ko'zlarini yerga tikib, ma'nodor sukut etdi. Shogird uni taraddudga solganidan allanechuk ko'ngli ranjidi. Fasihiddin o'zining favqulodda iste'dodli shogirdini sevar, uning g'ayrati va bilimlarini maqtar edi. Lekin bu yosh yigitcha uchun har vaqt ortiqcha tashvish chekishga to'g'ri kelardi. Sultan Murodga 1-2 soat dars bermoq uchun u ba'zan o'z uyida haftalab kitob ko'rardi. Bu nodir iste'dodning orzularini yerda qoldirishga ko'ngli botinmas edi. Birdan ko'zlarini yerdan uzib kulib qaradi. Xurosonning barcha ulug' zotlari bilan muloqot qilmoqqa siz uchun fursat kelgan. Banda, bizga hamroh bo'lingiz. Mudarris va shogird madrasadan chiqdilar. MTRK Audio Kitoblar. Alisher yashagan uyda tantanali ruh hukm surardi. Mulozimlar hurmatli mudarris bilan tanilmagan shogirdni to'rdagi katta uyga taklif etdilar. Qip-qizil gilamlar yongan devorlari, shipinaqshdor tokchalari, ganchdan ajoyib gullar bilan ishlangan katta uyda bir talay odam o'tirgan edi. Mavlono Fasihiddinni to'rga o'tqazdilar. Sultan Murod eshik tagiga tiz cho'kdi. Bu yerdagi odamlarning aksari Sultan Murodga tanish bo'lgan va turli ilmlarda nom chiqargan olimlar, ham Hirotning oldingi shoirlari edi. Bulardan tashqari bir necha yuqori mansabdorlar qimmatbaho to'nlarga o'ralib, ulug'vorlik bilan o'tirishar, darveshnamo tashqi takalluflarga begona ba'zi shoirlarning qiliqlariga, atvorlariga g'ijinganday ko'rinardilar. Sultan Murod majlisdagilarning gapidan Alisherning hali saroyda ekanini fahmladi.
gangir gungir suhbatga quloq solib o'tirdi. Oradan ko'p vaqt o'tmay, kimdir shoirning kelganidan xabar berdi. Sultan Murod darhol o'zini ayvonga oldi. Shu vaqtda uydagilarning aksari, shu jumladan Mavlono Fasihiddin ham chiqdi. Hammaning ko'zi unda-munda daraxtlar o'sgan katta hovlida edi. Zar yoqa to'n kiygan, mag'rur bir necha saroy odamlari orasida Sultan Murod shoirni xuddi ilgari ko'rgandek darrov tanib oldi. Ko'zlari cheksiz quvonch bilan yonib ketdi. MTRK audio kitoblar. Shoirning boshida uchli ko'k taqiyaga silliq o'ralgan ko'rkamgina salla. Egnida odmish shohi to'n, ustida yalang qo'ng'ir mavut chakmon. Navoiy 30 dan oshmagan bo'lsa ham yoshi ulug'lardek ko'rinardi. Qomati o'rtadan baland, ingichka, lekin gavdasi pishiq, barmoqlari uzun va nafis. Qora va qisqa soqolli, xushbichim miyiqlari tekis va silliq, yonoqlari chiqiqroq, kenggina yuzida doimiy tafakkurning asl ma'nosi. Ma'naviy qudrat va go'zallashtiruvchi bir xorg'inlik jilvalanadi. Qabariqroq qovoqlari ostidagi qiyg'och ko'zlarida go'yo tafakkur va xayol bilan birga qandaydir iroda kuchi ifodalanadi. MTRK audio kitoblar. Navoiy lablarining uchida, ko'zlarida jiddiy tabassum, odamlar bilan birin-ketin ko'risha boshladi. Mavlono Fasihiddin shoir bilan ko'rishib, hayajon bilan samimiy tabriklagandan so'ng barmog'i bilan Sultan Murodga ishorat qildi. Sultan Murodning hayajondan rangi biroz oqardi. Qo'lini ko'ksiga qo'yib, shoirga yaqin keldi. Biroz enkayib, uning qo'lini siqdi-da bir qadam orqaga tashlandi. Kaminaning shogirdlaridan, dedi iftixor bilan Fasihiddin. Nodir iste'dod. Zamonamizning Abu Ali ibn Sinosi bo'lishiga kaminada aslo shubha yo'q. Hurmatli ustodim, kamina shogirdlari haqida g'oyat mubolag'a etdilar. Qo'llarini qovushtirgan holda kulgan simon dedi Sultan Murod. Navoiy do'stona tabassum va iliqlik bilan Sultan Murodga murojaat etib, uning qayerlik ekani, qanday ilmlarni o'tgani va hokazo haqida surishtirdi. Sultan Murod haqiqatni yashirmadi. O'zi chuqur egallagan ilmlarni bir qadar kamtarinlik bilan aytib berdi. Bu vaqtda atrofga to'plangan va Sultan Murodni taniydigan ba'zi mudarrislar ham uning to'g'risida biron nima deyishdi. Himmat va g'ayratni aslo qo'ldan bermang, dedi Navoiy suyunib. El ulus sizdek zotlarga g'oyat muhtojdir. Ilm daraxtini yaxshi parvarish etib, yurt tuprog'iga chuqur tomir yoydirmoqimiz va undan mo'l hosil olmoqimiz kerak. Mana endi oshino bo'ldik. Umid qilamanki, bizni hamisha yo'qlab turursiz. Iltifotingiz uchun qalbimdan tashakkur etaman, dedi Sultan Murod titroq ovoz bilan. Sizning ma'rifat daryoingizdan bahramand bo'lmoq qadar ulug' saodatni tasavvur etmoq imkonsizdir. Navoiy Sultan Murodni birga olib uyga kirdi. Yuqoriroq o'tirishga taklif etsa ham Sultan Murod uzr tilab pastroqqa o'tirdi. Navoiyning qalbini tushunmagan ba'zi odamlarda hayrat sezilardi. Ular bu olacha to'nli, faqir, yosh mullabachchaga bu qadar diqqat va iltifotning nima keragi bor ekan deb o'ylar edilar shekilli. Sultan Murod ba'zi ko'zlarda shu ma'noni ochiq sezarkan, uning tasavvurida Navoiyning siymosi benihoyat yuksaldi. Unga bo'lgan muhabbat uchun hech chegara yo'q edi. Muhrdor shoir uy sohibi bo'lganlikdanmi yoki kamtarlikdanmi hammadan pastda o'tirdi. U dastlab Hirotdagi turli madrasalarning ahvoli, talabalar va mudarrislarning tirikchiliklari, vaqf ishlari haqida gap ochdi. U kishilarning so'zlariga diqqat bilan quloq soldi. Keyin so'nggi yillarda Xorazonda vujudga kelgan katta-kichik ilmiy asarlar,
devonlar to'g'risida mufassal ma'lumot olishga tirishdi. Qandaydir nomsiz bir shoir tomonidan aytilgan bir ruboiy, bir bayt yoki bir muammo ustida so'z ketgan taqdirda ham Navoiy jiddiy surishtirdi. Hammaning qulfi dili ochilgandek majlis qizib ketdi. MTRK audio kitoblar. Sultan Murod go'yo Navoiyni ikkinchi qayta ko'rish nasib bo'lmasligiga ishonganday undan ko'zini uzmasdi. U Navoiyning siymosida kamtarlik bilan baravar kibrdan, manmanlikdan xoli bo'lgan chin ulug'vor bir g'urur. Qo'llarining harakatida, so'zlarkan lablarining qimirlashida, tabassumida, ovozida qandaydir mayinlik, noziklik, ingichka ohang sezardi. Mulozimlar dasturxon yozdilar. Mehmonlarga har nav shirinliklar, pista, bodom, quruq mevalar juda mo'l-mo'l tortildi. Keyin chiroyli chinni kosalarda sho'rva, laganlarda et va yumshoq nonlar keltirildi. Ziyofatdan keyin majlisning keksasi Fotiha o'qib, uy sohibini duo qildi. Majlis muhurdor bilan xo'shlashdi. Audio kitob. Oybek Navoiy.